Xo'sh, hammalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan o'sha shunchalik mehnat qiladigan, lekin videolar рек ka chiqmaydigan bola Staruz bu. Bugungi videomda bitta нормальный игрок bilan tushib qolganmiz. Shu videoni ko'rib, o'zinglarga нормальный опыт yig'ib olsanglar bo'ladi. Men bu joyda afsuski xato qilib qo'ydim. Hozir shot prober ko'ramiz, kim yutar ekan. Hozir menda bu joyda M416 o'q ekan, shuning uchun pistoletdan foydalanamiz. Shu joyda bitta like, bitta obuna bosib ketinglar, odamni qiynab yubordingizlar. Ye, брат, qanday qochding? Hazillashdim. Ye, брат ham OVM ko'tarib kelibdi-da. Мужик bong, брат. Ko'rishinglar mumkin, соперник imiz o'z qo'llari bilan chiqib ketdi.